Anadolu xabar agentligining xabarida Türkiye Adliya Ministri Yardımcısı Cengiz Onur bilan Xitoyning Turkiyada turishliq bosh elchisi Yu Hongliang Türkiye sotchi va taftishchilarining Xitoy poytaxti Bejinda Xitoy tili o'rganishi haqidagi kelishimiga imzo qo'ygan. Sharq Turkistonning Eli oblastida Xitoy yig'ilish lagerlarida tutilib turilayotgan kishilarning kollektiv holda sotilinib, qamoq jazosiga hukm qilinayotganligi va turmalarga olib ketilayotganligi o'tirg'i chiqdi. Uçurlarga asaslanganda tutilganlar 500 kishilik guruhi altida sotilinib, 3 yildan 5 yilgacha qamoq jazosiga hukm qilinmoqda. Yaqinda bir qatamliq kollektiv sotda sotga qatnashgan tutqunlarning yaqinlarining untinsiz yosh to'kishlari sababli sot to'xtatilib, oldin tayyorlangan hukmnoma e'lon qilingandan keyin kishilar tarqitilib etilgan. Kunas noyisda kollektiv sotning davom qilganligi bildirildi. Tanzaniyadagi paroxod cho'kgich vaqasida o'lganlar soni 224 ga yetdi. Tanzaniyadagi Victoria ko'lida 2 kun burun yuz bergan paroxod cho'kgich vaqasida qazoq uchirganlar soni oshmoqda. Munosabatli doiralar o'lganlarning sonining 224 ga yetganligini, izlash xizmatlarining davomlashayotganligini e'lon qildi. Paroxod shirkatining mudiri qo'lga olindi. Rossiya Mudofaa Ministrligi bayonotchisi Konashenko tushirilgan aeroplanga Avstraliyaning mas'ul bo'lganligini aytdi. Bayonotchi boshqarilgan bomba orqali tushirilgan aeroplan haqida yangi bir bayonot e'lon qildi. Bu bayonotda Boeing o'rtaq xizmat guruhining faoliyatlari doirasida 2015-yili imzolangan Suriyadagi ikki davlat armiyalari orasidagi voqealarning oldini olish kelishimiga xiloflik qilganlikdir dedi. Amerika Tashqi ishlar ministri Pompeo Amerika prezidenti Trumpning bu hafta o'tkaziladigan Birlashgan Davlatlar Tashkiloti 73-qatimliq cho'ng yig'inda Eron rahbari Ruhoniy bilan ko'rishni xohlaydiganligini aytdi. Pompeo prezident Trump har vaqt boshqalar bilan ko'rishdan xushallik his qildi dedi. Lekin ko'rish talabining Eron rahbari Ruhoniydan kelish kerakligini ta'kidladi.